Birinchi o'rin irlandiyalik Kenny Cunningham Angliya Premyer Ligasida 335 ta o'yinda maydonga tushib, birorta ham gol urmagan himoyachi. Uning butun futbol karyerasi davomida faqatgina Millwall safida 2 ta gol urgan. Shuningdek, Irlandiya terma jamoasida 72 ta o'yinda maydonga tushgan, ammo gol urmagan. Ikkinchi o'rin Tony Hibbert Everton safida 322 ta rasmiy o'yinda maydonga tushib, birorta ham gol urmagan himoyachi. Uning gol urmasligi Everton muxlislari orasida mashhur bo'lib, agar Hibbert gol urgan bo'lsa, biz norozilik bildiramiz degan shior bilan tanilgan. Uchinchi o'rin angliyalik Des Walker Angliya terma jamoasida 59 ta o'yinda maydonga tushib, gol urmagan himoyachi. Uning futbol karyerasi davomida faqatgina Nottingham Forest safida 1992-yilda bir marta gol urgan. Shu bilan birga Sheffield Wednesday safida 264 ta Premier Liga o'yinida gol urmagan. To'rtinchi o'rin angliyalik Richard Shaw Crystal Palace va Coventry City safida 203 ta Premier Liga o'yinida maydonga tushib, birorta ham gol urmagan himoyachi. Uning futbol karyerasi davomida faqatgina boshqa jamoalarda 4 ta gol urgan. Beshinchi o'rin ispaniyalik Luis Cuartero Ispaniya himoyachisi bo'lib, Real Zaragoza safida 300 ta rasmiy o'yinda maydonga tushib, gol urmagan. Uning futbol karyerasi davomida birorta ham gol urmagan. Yoqgan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lishni unutmang.